O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 36 yil bo'ldi. Fursatdan foydalanib barchangizni sizlar orqali butun O'zbekiston xalqini ushbu bayram bilan samimiy tabriklayman. Bir narsani bilinglar, sun'iy intellekt dasturlari samarali ishlash uchun ular avvalo o'zbek tilini mukammal darajada tushunishi zarur. Lekin o'zbek tilidagi adabiyotlar, ma'lumotlar, maqolalar, hisobotlar, ilmiy ishlarning aksariyati raqamlashmagan. Elektron shaklga o'tkazilganlari ham har xil manbalarda saqlanyapti. Misol uchun hozir O'zarxiv agentligida asosiy arxiv ma'lumotlarini bor yo'g'i 13% raqamlashgan. Bosh vazir bir oyda barcha vazirlik va idoralarga o'zidagi ma'lumotlarni elektron formatga o'tkazishni taslab bering. Shermatov sun'iy intellekt milliy madaniyatimiz va qadriyatlarimizni o'zida ifodalay olish uchun 6 oyda o'zbek tili korpusini yaratish kerak. Ayubga topshiriq Toshqulov Sharif, E'zoza Karimova, Sirojiddin Said, Umida Teshabayeva, Kuchimov, Yusupov bir oyda o'zbek tilidagi barcha axborot resurslarini Shermatovga tayyorlab bersin. Shermatov 2026-yil yakuniga qadar katta hajmdagi raqamli ma'lumotlarni bir joyga jamlab, ularni qayta ishlash, tahlil qilish, foydalanish imkonini beradigan Data Lake platformasini ishga tushirsin. Ana shunda milliy sun'iy intellekt dasturlarini ko'paytirishga katta zamin yaratiladi.